Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana dalada yangi sorti mana. Qaranglar, ajoyib. Yarmi bargi qizil, yarmi bargi ko'k. Mana uch tomonlari mana ko'k. Yangi chiqarayotgan barglari ko'k. Bu Черемуха Шубер degan sorti. Daraxti кустарник sifatli bular mana soya salqin beruvchi кустарник hisoblanadi. Juda ham chiroyli. Gullaydi. Bargi bilan ham chiroy berib turadi mana. Barglarni qaranglar. Qizil barg, tevada ko'k barg. Juda ham ajoyib daraxt. Bundan ham bor. Bunaqangi noyob daraxtlar kerak bo'ladigan bo'lsa, заказ beraverasizlar. Bular skumpiyalar, skumpiya daraxti. Bu ham Черемуха Шубер. Mana. Черемуха штамповый qilingan. Bu yoqda Pisar Nigralar mana. Pisar Nigra degan sorti. Mana. Qadrli obunachilar, kimga mana shunday go'zal daraxtlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Daraxtlarni xudo xohlasa ko'chirib tayyorlab beraveramiz mana. Bunisi mana yerdan shakl berilgan, juda ham ajoyib chiroyli turadi mana. Videoga bitta-bitta layk bosib qo'yamiz.